Aka parvozlar, assalomu alaykum. Mana bunisi nima deyapti, aka ukalar? Tomosha qilib ham maza qilinglar. Aprelni boshida chiqqan jo'jalardan hali xo'roz bola uyg'ongani yo'q. Parlarini ham bitta ko'ringlar. O'ta toza chiqqanda, aka ukalar, mana jo'ja. Voy joningdan, juda katta jo'jalardan bo'ladi bu ham. 5 kilo 100, 5 kilo 200 ni baravarlariga zo'rlik qiladigan jo'jalardan mana dastalari. Tomosha qilib maza qilinglar. O'ta oyoq qo'li yengil, kattani butunlaridan bo'ladi. Voy joningdan. Joning sog' bo'lsin, o'g'il bola. O'ta urushqoqda, aka ukalar. Mana ko'z tumshuq kallaklari. Koronalarni ham bitta ko'ringlar. Joning sog' bo'lsin, мужик. Mana jo'ja. Jo'jalarni sultonlari tushyapti, xudo xohlasa. Tomosha qilib ham maza qilaveringlar, aka ukalar. Mana jo'jani haqiqiy o'g'il bolasini boqib, davrada sommadan o'ynayveraman degan игрок bolalar aloqaga chiqaverasizlar. Haqiqiy parvozlarda qo'liga tushsa, sommalardan o'ynaydigan jo'jalardan. Joning sog' bo'lsin.